Hamaga salom do'stlar, bugungi video roligimiz masalan telefon qotib qolayotgan bo'lsangiz nima qilish kerak degan savolga javob bo'ladi do'stlar. Telefon qotib qolyapti masalan sizda, siz birinchi o'rinda xotirani tekshirib ko'rishingiz kerak. Qancha xotira qoldi masalan? Provodnik bor bu yerda yoki sizda birorta file manager bo'lsa ichkariga kirib siz bu yerda qancha xotira qolganini bilsangiz bo'ladi. Bu yerda menda 44% xotira to'lgan. Bu yerda 112 GB'dan 44 GB to'lgan. Demak, menda 56% xotira bor, ya'ni 50-60 GB atrofida. Bu juda katta xotira, yetarlicha katta. Tez to'lmaydi. Agar sizda kichik xotira bo'lsa, ya'ni telefon oddiy 32 GB masalan bo'lsa, bu juda tez to'lib qoladi. Ya'ni mana shu dasturlar hozir har 2 kunda yangilanadi, ya'ni obnovlanmalar bo'ladi va xotirasi o'sib boraveradi. Shunda telefon xotirasi to'lib qolishi mumkin o'z-o'zidan. Shunda sizda hozirgi 44% menda, sizda 90% bo'lishi mumkin masalan. To'lib qolgan bo'lsa, telefon juda tez qotadi. Shuning uchun masalan, buni tekshirish uchun, ya'ni qaysi dasturlar katta xotirani egallab turishini bilishingiz uchun Astroga kirib, Prolojene degan joyiga kirishingiz kerak bo'ladi. Va все приложенияда bu yerda startravka по имени приложение degan, bu yerda bizlar zanimaymi место deb masalan shuni belgilab qaysi dasturlar eng katta xotirani egallab turishini bilib olamiz. Mana bu yerda PUBG Mobile qariyb 5 GB xotirani egallab turibdi. Agar sizda katta-katta o'yin bo'lsa, mana shu o'yinlarni undan tashlaganingiz yaxshi, agar siz foydalanmasangiz ulardan. Masalan, bu yerda eng katta xotirani egallab turgan mana dasturlar eng boshiga chiqdi. Oshlardan orasidan kerakmi keraksiz dasturlarni siz udal qilib tashlashingiz kerak yaxshisi. Agar bularning hammasi kerakli bo'lsa, siz Telegram yoki WhatsApp dasturlarini yaxshilab ko'ring. Ya'ni Telegramda kino serial ko'radigan insonlarda masalan avtomatik kinolar yuklanib qoladi mana shu telefonga. Ular galereyada chiqmaydi, lekin mana shu Telegramning xotirasi 10 GB ham ketishi mumkin. Buni tozalab tashlash kerak. Tozalash uchun esa Telegramga bosib turib, Telegram dasturiga kiramiz mana. Opradojeniya degandan Telegramning pamyatiga kirib, mana kesh degan joyda sizda o'lib ketishi mumkin pamyat. Hozir menda 4 GB juda kam, lekin sizda bu 10 GB ham borishi mumkin. Siz achistit deb, kesh deb tozalashingiz kerak. Mana keshni tozalab tashlashingiz kerak. Shunda kesh tozalanadi, yuklanib qolgan film, video roliklar hammasi tozalanadi, o'chadi. So'ngra telefon tezroq ishlashi mumkin. Yaxshisi do'stlar, men yaxshi o'zimga maslahat, telefon kuchli baquvvatdan olgan yaxshi deb o'ylayman. Ya'ni sizda agar oddiy xotirasi kam, xotirasi past telefon bo'lsa, все равно qotishni boshlaydi. Agar siz ko'proq funksional emas, chiroyli telefon qolsangiz, yaxshisi iPhone olganingiz yaxshi deb o'ylayman do'stlar. iPhone qotmaydi masalan, yoki Androidning masalan kuchliroqini, Samsung masalan yaxshiroqini, ya'ni xotirasi operativkasi 6, masalan 128 GB'li masalan kuchliroqini olsangiz, tez qotib qolmaydi do'stlar. Xuddi shu edi maslahatim do'stlar. Agar telefon qotayotgan bo'lsa, boshqa iloji yo'q. Ya'ni xotirani tozalaysiz yoki xotirani tozlab keraksiz dasturlarni udal qilishingiz kerak yoki telefonni o'zgartirishingiz kerak do'stlar. Video rolik shundan iborat edi. Agar video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'ling.